Bir kuni o'rmonda kasalmand bo'rining oldiga bir it keldi va "Hoy bo'ri, agar sen hozir men bilan urushmasang, itlarning oldiga borib, o'rmondagi bo'ri mendan qo'rqdi deb itlarga maqtanaman," dedi it. Kasalmand bo'ri esa, "Mayli, borib maqtanaver. Bo'rilar to'dasi meni it bilan urushibdi deb masxara qilgandan ko'ra, itlar meni qo'rqoq deb g'iybatimni qilishgani yaxshi," deb javob berdi bo'ri. "Ha do'stlar, hayot shunaqa. O'rmonda it shoqollar bo'lgani kabi, hayotda ham g'alamis insonlar uchrab turadi. Yaxshisi ular bilan aloqa qilmagan ma'qul."